Dastin Poryaning ishonchi komilki, Islam Makhachev uni past baholab, katta xato qilmoqda. Bugun jang oldidan birinchi press konferensiya bo'lib o'tdi. Tahlil MMA'da birinchilardan bo'lib, o'zbekcha tarjimada ko'rishingiz mumkin. Videoga like bosib qo'ying, biz boshladik. O'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, omad silkasi video ostidagi kommentariyada bo'ladi. Agarda ro'yxatdan o'tayotib, tahlil MMA promokodini tersangiz, birinchi dollar gamblingiz uchun homilarimiz tomonidan naqd 2 million 600 ming so'm bonus pulini taqdim etishadi. Habib seni 2 yoki 3 raundda finish qilishingni kutayotgan ekan. Uning fikriga qo'shilasanmi? Ha, men uni to'xtataman. Mashg'ulotlar lagerida qanchalik tez-tez gilatinga qarshi ishladinglar? Gilatinadan himoyalanish ustida bugun ertalab ishladim. Jiddiy gapiryapman, hazillashayotganim yo'q. Oliveira yarim o'rta vaznda Colby Covingtonga qarshi jang qilish kutilmoqda. Unga qanday maslahat bergan bo'larding? Charles juda yaxshi yigit. Agar bir kun kelib unga yordam bera olsam, u istalgan vaqtda bizning yurtga, Dog'istonga kelib, bizning jamoaga qo'shilib, tayyorgarlik ko'rishi mumkin. Uni utarlari a'lo darajada, yuqori darajadagi grappling, biz unga kurashda yordam berishimiz mumkin. Habib 29-ta jangida faoliyatini yakunladi. Bu sening 26-chi janging. Sen qachondir o'ylab ko'rdingmi shunday top darajada faoliyatingni yakunlashingni? Habib qarib qolgani uchun emas, u onasi doim uni sog'ingani uchun, u doim oilasidan uzoqda bo'lgani uchun faoliyatini to'xtatdi. Men esa har lagerda o'sib borayotganimni his qilyapman. Agar men o'zimda hech qanday o'sishni his qilmasam, pastga qarab ketayotganimni bilsam, men jang qilishni to'xtataman. Lekin hozirda men his qilyapman, har lagerdan lagerga o'sib boryapman. Har yili o'zimni holatimni tekshiraman va natijalar shuni ko'rsatadiki, men yildan yilga o'sib boryapman. Hozircha men faoliyatimni tugatish haqida o'ylamayapman. Bu yil sizlarni lageringizda davom Muhammad bo'ldi. Sizlar bilan mashg'ulotdan keyin o'zini eng zo'rlaridan biri deb his qilayotganini aytdi. Habib esa MMA'dagi Michael Jordan ekanligini aytdi. Sening fikring qanday? Ha, Bilal bizning yaqin do'stimiz va u qachonki vaqti bo'lsa, bizga qo'shilib, bizga yordam beradi. Umuman biz bir-birimizga yordam beramiz. U juda tajribali jangchi. U doim bizning yigitlarga qo'shilib, ularga yaxshi maslahatlar beradi. O'ylaymanki, u keyingi jangiga Dog'istonga kelib tayyorgarlik ko'radi. Sababi u keyingi jangini Yevropada o'tkazadi. Menimcha Rossiyaga kelib tayyorgarlik o'tkazib, keyin esa Manchesterga borish uning uchun qiyin emas. Agar Bilal titulni yutsa, sen rejalaringni o'zgartirib tashlamaydimi? Sen yengil vaznda qolib bir muddat shu yerda kamaringni himoya qilmaysanmi? Ha, bu qiyin savol. O'ylaymanki, u Leon yutadi. Chunki men uni bilaman qanday mehnat qilishini. U doim o'z ustida ishlaydi. U o'zida qayerda kamchilik his qilsa, darrov Habibdan so'raydi va boshqa sheriklardan so'raydi va o'sha tomonini kuchaytiradi. Bilmadim, agarda u Leonni uradigan bo'lsa, biz jamoa bilan, menejerlar bilan o'tirib, bu holatni ko'rib chiqishimizga to'g'ri keladi. Yana bir savol, nega seni nickneming yo'q? Habibda Eagle, Dustinda Diamond va boshqalarni ham o'z taxallusi bor. Nega senda yo'q? Bilmadim, men nicknameim bo'lishini xohlamayman. Baribir kimdadir nickname bo'lmasligi kerak-ku. Aynan o'sha yigit menman bu yerda. Habibni burchagingda bo'lishi nimani o'zgartirdi? Bu yangilik senga qanday kayfiyat olib keldi? Bu men uchun juda ham katta narsani bildiradi. Nima desam ekan, u 20% strikingga qo'shiladi, 20% kurashimga qo'shilishini bilaman. Umuman olganda yaxshi Habibni bizni burchagimizda bo'lishi. U oldingi janglarimda ham doim menga yaxshi maslahatlar bergan. Esimda Gleison Tebalu bilan jangda u menga chap hukni otib ko'r degan va bu ish bergan. Va Dan Hooker bilan qilgan jangimizda ham uni armbar qilishimni maslahat bergan va bu ham ish bergan. Habibni burchagimda bo'lishi bu foydadan xoli emas. Habib faoliyatini yakunlagandan keyin ham boshqa janglaringda burchagingda bo'lishi mumkin edi. Nega aynan shu jangda u burchagingga qaytdi? O'ylaymanki, u birinchi o'rinda bu his tuyg'ularini sog'ingan, ikkinchidan u jangimni boshqa yerdan tomosha qilganda juda ham asabiylashadi. Bu aniq, u doim biz uchun xavotirda. O'ylaymanki, u bizga yordam berishni istaydi. Shu uchun qaytgan deb o'ylayman. Men bu jangda albatta g'alaba qozonishim mumkin. Agar uning jag'iga aniq tegsa, u yiqiladi va yakshanba kuni buni bilib oladi. Ehtimol u bunga ishonishni istamaydi, chunki u bu kurashda ijobiy va ishonchli bo'lishi mumkin. Ammo g'alaba qozonish imkoniyatim yo'q deb o'ylasangiz, o'zingizga yolg'on gapirgan bo'lasiz.
Har safar 8 burchakka kirganimda o'laman yoki o'ldiraman. Bilaman, odamlar buni ko'pincha bo'rttirib aytishadi. Lekin mening vaziyatimda bu haqiqat. Men islomni tugataman yoki u meni tugatadi. Men shunday jang qilaman, dedi Dustin Poirier. Eslatib o'tamiz, ushbu jang shu yakshanba erta tong bo'lib o'tadi. Janglarni barcha davlatlardan turib, jonli efirda ko'rish imkoniyati mavjud. Buning uchun video kommentariyasidagi Telegram kanalimizga o'tib, yangiliklarni kuzatib turing.